hurmatli quyonch g'ozlari. Mana bu yerda satin lyuks parodamiz. Bu narsa quyonlarni bu mana satin lyuks parodamiz. Juda ham ajoyib paroda. Ustidagi mexini e'tibor berayotgan bo'lsangiz, to'g'lanadi. Voy, moya xolosaya. Chandiz pa. Mana va mana ko'ri. Satin lyuks. Voy, buncha chiroyli bu. Bunday bunaqasi bor ekan. To'g'lanishini qarang. Urg'ochlarda odat bo'lib turadi-da bu qo. Buqo bo'lish kerakmi yo bo'lish kerak? Ha, endi tabiiy holatlardan bittasi-da. Mayli, buni ham bezovta qilmaylik.